Assalomu alaykum, Gold Klinika kuzatib boruvchilari. Ohangaron shahrimizdagi obyektimiz, yana bir ko'rkam obyektimiz topshirdik. Xudo xolasa mana tashqi fasadlarimiz mazaka, pasti BSK sokol, mokriy bo'lyapti. Bir uyda egalaridan ham bir anaqa olib qo'yishga nima qildik. Xudo xolasa mana ichki fasonlari 3D mramorda bo'lgan. Saddajon akamiz o'zi ham mana. Saddajon aka, assalomu alaykum. Xudo xolasa mana ishlar topshirdik aka. Qanday bo'ldi aka? Qanaqa bo'ldi yo anaqalar? Endi o'zi asli internetdan qiziq ko'rdim. Gold Klinika kanallari bor ekan, Andijondagi. Shunga qiziqdi buni. Qilgan ishlaringizni ko'rdim. Sizga hojat qildim, tashib bering deb. Mana ishlaringizni ko'rdim, yoqdi menga. Nozilar bo'lmadi, Kamchiliklar bo'lmadi. Xudoga shukr. mana realni bir gapirsak bo'ladi aka. Kelishib olingan tarzda bo'lmayapti akamizdan. Oldingi holat bilan hozirgi holatga keladigan bo'lsak, yer bilan osmoncha farqi bor. Men o'ylaganimdan ham chiroyli chiqdi. Mana bu 3D fasad tanladik. Holatlar ancha idealda, menga yoqdi. Narxlar deyapti-da, mana tortish ko'chalar bo'ladi. Bunaqa o'sh yo'q, qaraq degan. Hammasi yaxshi. Mana bu usta bolalarimiz ham qo'li gulagan, o'zi sevmasin. Odam qo'li gul deydi-yu, albatta. Yo'q joydan shunday chiroyli manzara so'z bo'lmaydi. Yaxshi. Xudo xolasa bizni kuzatib borishda davom etinglar. Keyingi mavzularga bo'lishingiz mumkin. Xudo xolasa Gold Klinika mahsulotlari sifatli, ishonchli bo'ladi. Tanlovda adashmang.